Assalomu alaykum, Pazandoz kanalimizga xush kelibsiz. Bugun biz sizlar bilan juda ham mazali desertlardan birini tayyorlaymiz. Ushbu shirinligimiz panna cotta deyiladi. Tayyorlanishi juda ham oddiy, oson tayyorlanadi, lekin rosa ham mazali bo'ladi. Eng avval bir pachka halol jileni yo'rinnomasi bo'yicha tayyorlab olamiz. 1 stakan qaynoq suv solib, jileni avval eritamiz. Va endi bunga 1 stakan sovuq suv quyamiz. Tayyor bo'lgan suyuqlikni stakanlarga yarim qilib quyib chiqamiz. Juda ham ko'p quyib yubormanglar. Mana endi bunga to'rg'algan qulupnay solamiz. Endi idishga qalin qilib sochib qo'yamiz va stakanlarni biroz qiyshaytirib joylashtirib chiqamiz. Stakanlarimiz qimirlamasdan shu holatda turishi kerak. Jile qotgunicha xolodilnikda yoki muzxonada qoldiramiz. Alohida idishda krem tayyorlaymiz. 300 ml muzdek qaymoqni quyilgunicha ko'pirtiramiz. Qaymog'imiz biroz quyilganidan so'ng xohishga ko'ra shakar upasi solamiz va bir choy qoshiq vanilin solib, quyuq krem holiga kelgunicha mikser qilib ko'pirtirib olamiz. Mana kremimiz ham tayyor bo'ldi, jilelarimiz ham qotibdi. Endi tayyorlagan qaymoqli kremimizni jilelarning yoniga chiroyli qilib quyib chiqamiz. Xohishga ko'ra yana boshqacha kremlar tayyorlashingiz ham mumkin, lekin ushbu qaymoqli kremimiz bilan yana ham mazali bo'ladi. Tayyorlab ko'rishingizni tavsiya qilaman. Rosa ham oson va mazali desertlardan biri. Qulupnay bilan bezatilsa, yana ham chiroyli bo'ladi. Endi sizlarga yoqimli ishtaha. Kelasi videolarimizda ko'rishguncha sog' bo'linglar. Bismillahirrohmanirrohim. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang, bizdagi yangiliklarni kuzatib boring.